Guys, bugun yangi yilda dugonamdan olgan sovg'ani unpacking qilamiz. Asalligini qaranglar. Buni ochgisi ham kelmaydi odam. For you. From Vazira to Jasmine. Bu manimcha xat. Так. То ахира ҳам хеле дугона шуда монем. Вақти нағзигимон баям, вақти гандагимон баям, қат-қат шавем. С любовью, Вазира. Thank you, iloyim. Amin. Gulcha. Flomaster. Kitobni kerakli joylarini belgilash uchun o'zingizga yoqqan rangini qaranglar, qanaqasi. Эстетичный stikerlar. Qanaqa упаковка qilgan. Bu stikerlar ekan. Bloknot kerakli joylarni yozib olish uchun. И kitobnoma umid uchun 100 ta kalit. Bu kitob umid beradigan, motivatsiya beradigan, hayotning qiyinchiliklardan qanday chiqishni o'rgatadigan qisqa-qisqa hikoyalar jamlangan ekan. Dugonamga katta rahmat.